Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan UzDrive admini Islomjon. Aziz do'stlar, agarda video yoqsa like bosib, obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ng'iroq ocha tugmasini ham bosib beringlar. Marg'ilon Lada saloniga keldik. Sizlarga bo'layotgan aksiyalar, bo'layotgan skidkalar, shunga o'xshagan narxlarni ko'rsatishga harakat qilamiz. Yoqsa do'stlaringizga podelisa qilib do'stlar. Rahmat poddeshka uchun. Kecha 55% ga tushirdilaring, obunachilar anchasi qo'shildi. Xudo xolasa bundan mag'i ham yana o'sha nimamizni tushirib boramiz degan umiddamoqda olasiz. Obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib do'stlaringizga iltimos podelisa qilib qo'ying. Videomizni boshladik. Lada salonidan bir qancha yangiliklar bo'ladi degan umiddamiz. Xudo xolasa, birin-ketin ko'rsatib boramiz, ichkariga o'tib, xodimlardan suhbatlarini olib, xudo xolasa imkoni boricha to'liq obzorimni ko'rsatishga harakat qilamiz. Yoqsa do'stlaringizga podelisa qilib qo'ysangiz juda ham xursand bo'lamiz do'stlar. Qani bo'lmasa ichkariga ketdik. Lada Largus'tan boshlasak, ushbu avtomashinamiz juda ham komfort mashina, yo'l tanlamasi, ya'ni buyerlari o'sha yo'l tanlamasligiga hisoblanadi. Xo'p. Mana bu tomondan ko'rinishlari, sakadiskalarimiz ushbu avtomashinamizni 16lik Renault motor, a? Renault motor mana ichki holatlari. Abagrev sidinlarimiz bor, mana ko'rishlari mumkin. Buyerlarimizni legirovka qilish imkoniyati bor. Bu yer koja, bu yer material. Ko'rib turganingizdek, mana ichki holatlar, aerobakimiz 2ta ekan, a? 2ta aerobakimiz bor. Xo'p. Navrotishnik o'ziga yarasha qulayliklari bor. O'rtada o'sha oyna ko'targichlarimizni legirovka qilish imkoniyati bor. 7 o'rindiqlik, bu yerga orqasiga yana bir qo'shimcha jihozlardan biri, mana orqasiga 30 talikdan 10 narsalaydan bo'ladi. Katta 90 talik ham 10 narsa bo'ladi. Gaz o'rnatmoqchi bo'lganlar uchun. Bular 7 o'rindiqda. Bagaj. Sideniyani olib qo'yilganda bagaj hisobda bo'ladi. Tushirilganda ko'rishingiz mumkin do'stlar. Yerlar tortilsa, ya'ni oxirigacha ochiladi. Shu sideniyasi bo'lmaydi. Sideniyasi bo'ladi. Xo'p. Mana do'stlar, bu yerga mana kattagina joy bo'lgandan bu yerga baklashga qo'yish imkoniyati bor. Ko'tarilganda ham aslicha baribir. Ya'ni misol uchun gaz o'rnataman yana desa, imkoniyati bor ekan. Yechicho o'rnatish imkoniyati bor. Bagajga. Pritsep. Tomi 800 kg'dan 950 kg'gacha standart bo'yicha yuk oladi. Agar, buni narxi qancha? Chiqadi. 15% plus apartamentlari bilan hisoblanganda 36 million 727 mingga chiqadi. Misol 15 ming necha pul to'lanadi oldindan, misol uchun dollarga 727 ming hamma xarajatlar bilan birga sug'urtasi, masalan 3 yilga olinsa, 3 yillik, 2 yilga olinsa, 2 yillik sug'urta hisoblanadi. 36 million 727 ming o'sha afarmeniyalari bilan birga 15% ham o'sha afarmeniyasi bilan xarajatlari. Gideta 3600 atrofida, 3700 atrofida oldindan to'lov qilib turib, 3 yilga olish imkoniyati bor. Navbatdagi avtomashinamiz SV Cross, Vesta SV Cross. Lux Prestige deb hisoblanadi. Variator korobka, ya'ni robot korobka. Yo'q, robot emas, bu variator korobka bo'ldi. Avtomatdan keyingisi. Mana oyna ko'targichlarimiz Lux. Bo'lganda baka oynalarimizni yig'ishtirish imkoniyati bor, a? Ha, mana bu yerda bukish imkoniyati bor. Sideniya Abagrev, to'rala sideniyasida ham rul Abagrev, klimat kontrol, kontrol. Komfortlari kojini salon, koja aralash material sidinalarimiz, o'rtada apogrev sidinalarimiz, mana qo'shimcha jihozlari, navigatsiya sistemasi ham bor ekan-da bunda. Kartasi
O'zbekiston kartasi kiritilgan ekan. Sizda mana orqa sidinalarimiz problemasi. Do'stlar, ko'rindigim umiddaman. Aha, bagaj. 450 litr shunaqami? Xo'p bo'ladi. Xo'p, juda ham katta bo'lganda ishlatamiz ham. Juda ham ideal holatda. Organizerli bo'ladi. Pastga tushadi. Aha. Yotqizganda ham keng bo'ladi abzorimiz. Hop. Mana do'stlar, juda ham keng bo'lganda ham. Shtoralarimizni olib qo'yishga imkoniyati ham bor ekan. Hop. Buni eshiklarning hamma yog'ini yopsak, ushbu avtomashinamizni to'liq abzorini bitta ko'rsatib bersam endi. Hop. Bu avtomashinamizga qanaqa aksiyalar, bugungi kundagi narxlari qanaqa bo'lyapti? 178 million 900. Bizda xarid qilinsa 100% to'lov. Aha, 100%. Misol uchun kobri tashab berilishi mumkin, yo yog'ini almashtirib berish mumkin. Benzin bo'lishi mumkin. Klient xohishiga qarab, tanloviga qarab turib imkoniyati bor. Xo'p, bu bunga leasing nimasi sharti bo'yicha 25% ga chiqadi. Vestalarda hamma pozitsiyasi, bu ham Vesta SV Cross hisoblanadi. Boshlang'ich to'lovi 25% bo'lsa, 25% ga yana оформлениесі qo'shiladi, ya'ni o'sha nima nomer, texpasport, sug'urtalar. Ha, bo'ldi, gapiramiz. 61 million 437 mingga mashina chiqadi. Bo'ladi. Navbatdagisi o'sha sport rejimidagisi ushbu avtomashinamiz. Sportivni mashina, buni bir qator ko'rsak, bu 1.6 motori. 1.8. 16 kilo. Alyuminiy motor. Mana tovar o'tishni bo'lganda ham do'stlar, buni svetida farq qilmaydi narxida. Yo'q, bu o'zi sportivni mashinamiz, faqat 3 xil svetda bo'ladi. Aha. Typhoon sveti, oq qora, bu Typhoon sveti. Aha, Typhoon. Bolalari qorasi bo'ladi. Bu svet boshqa mashinalarda bo'lmaydi. Aha. Aha. Bu sportivni shu mashinada. Parvonlarda da. Aha. Diskalari boshqa mashinada uchramaydi. Xo'p bo'ladi. Xo'p, mana orqadan ko'rinishlar, spoilerlari juda ham katta ushbu avtomashinamizni ko'rishlaringiz mumkin. Sensorli datchiklarimiz bor ekan. Orqasini ko'rib olsak. Xo'p bo'ladi. Tak, oldini ochildi. Oldini ko'rsak, oldi motorlarini bitta ko'rib olsak juda ham ideal bo'lardi. Ana. Mana motor holati va obraznik konditsionerimiz. Xo'p. Miyamiz, bu yerda akkumulyatorimiz. Juda ham keng. Bo'lganda ham ABS sistemasi bu yerda ekan. Xo'p, hozir qo'shimcha ma'lumotlarni bilishga harakat qilamiz. Buni narxini bagajni ochish imkoniyati bo'lsa, bagajlarni ko'rib turamiz, telefonga javob berish uchun chur. Tak. Ha, pulti yo'q ekan buni. Pulti yo'q. Pultini yo'qligini hisobiga ochmayapti. Opa, buni narxini hozir telefonda gaplashyapti do'stlar. Imkoni boricha abagrev sidinalarimiz bor ekan. Kojinli salon, material adarash, maramiz joyida. Xo'p bo'ladi. Xo'p, ushbu avtomashinamiz narxini mana qo'limizga yetib keldi. Ushbu avtomashinamiz narxi 183 million 900. Qani? Narx bilan. Ha, mana bu yerda katta ekan. 83 million 900 bo'lsa, 183 million 900 bo'lsa, oldindan 25% to'lanar ekan ushbu avtomashinamizga. Xo'p. 36 oyga imkoniyati bor. Boshlang'ich to'lovi 63 million oldindan to'lovi bor ekan. Jichcha laxtaylari bor, bo'lsa. Tak. Xo'p, afarmayna xuddi shu bo'yicha 25% to'lanadi. Yana kompaniyaga telefon qilsalaring, yana qo'shimcha ma'lumotini bilishlaringiz mumkin. Endi Xirayni ko'rsatamiz, imkoni boricha Xiray avtomashinasini. Bo'ldi. Kaliti yo'q. Kaliti yo'q. Xo'p. Lada Xiray, ya'ni Xiray bo'ladimi? Shunaqami X-Ray. X-Ray.
2 sıraya bo'ladi. Xo'p, mana bu tomondan ko'rinishlari, obzorlari stannoy svet degan. Xo'p, ushbu avtomashinamizni mana diskalarimiz, saka diskalik. Xo'p, 17-lik ekan. 17-lik old orqasini hozir ochamiz. Bonusni ko'rsatishga harakat qilamiz. Xo'p, ana, xo'p, mana. Bu 8 motor 16 klapanligi bo'lish kerak buni adashmasam. Hozir to'liq obzorini ko'rsatishga harakat qilamiz. Konditsionerimiz, xo'p, akkumulyatorimiz o'zini zavodskoy. Bo'ldi. Xo'p, ichki opsiyalarni ko'rsatsak sizlarga optikalarini. Xo'p, mana oyna ko'targichlarimiz bu yerda mana joylashgan. Mana koja aralash materialsiz dinalarimiz, abagirsiz dinalarimiz. Bor ushbu avtomashinada mana ortada ikki chekkada bor. Stabilizator tugmalarimiz, ya'ni tervanishni oldini olish imkoniyati bor. Hop, cruise control. Hop, mana bu yerda rullarimiz isirkan, knopkalarimiz va boshqa qo'shimcha jihozlar do'stlar. Hop, deganda qo'limizdan kelgancha obzorlarni qilishga harakat qilyapmiz do'stlar. Hop. Bunisi o'sha avtomat korobka ekan. Avtomat korobka. Mana orqadan ko'rinishlari, orqamiz. Xo'p, buni narxini keltirib bera olasizmi? Imkoniyati bormi aka? Ya'ni shogirdim yordam berishib o'ryapti. Opamiz telefonga javob berishyapti. O'shaning uchun o'zlari yakka ekan, hozir kelishadi. Xo'p, o'sha qog'ozni olib kelavering. O'sha stolda suzda turgan qog'ozni. Ona, ona. Buni olib keling. Xo'p. $129 million. Birinchi pozitsiyasi, ya'ni birinchi pozitsiyasi 141 million 900 900 ekan. Xo'p, ikkinchi pozitsiyasi 138 million 900. En komfortli nimasini aytsam 160 million 900. En komfort shunaqa 4 ta rejimda ushbu avtomashinamiz va ushbu hozir nomlari esimdan chiqib qoldi. Niva avtomashinamiz, ushbu avtomashinamiz, injektor motorimiz mana ko'rishlari mumkin. 4x4. 4x4 abion motor bo'lmaydi bu. 4x4 oldi orqa tortadi. Shunaqa. Tak, mana orqadan ko'rinishlari, mana gidravlikamiz bor ekan va qo'shimcha jihozlarni ichkaridan ko'rsatamiz. Ana. Voy voy. Nimadirni eslatyaptimi? Yoshligimiz eslatyapti ushbu avtomashinamiz. Yangi versiyada do'stlar, bu yerlari tablolarimiz almashtirilgan, ya'ni o'zgartirilgan variantda va sidinalarimiz kojini emas, afsuski. Xo'p, oyna ko'targichlarimiz. Xo'p. Qo'shimcha jihozlar mana ko'rindingi umiddaman. Mana orqadan ko'rinishlarimiz birinchi qog'ozda. Tak, mana Niva avtomashinamiz boshlang'ich to'lovi o'sha birinchisi Nivamiz, ya'ni eng ekonomichnisi. Bu hozir eng o'sha komforti hisoblanadi. Bu Niva avtomashinamiz boshlang'ichi. Tak, 38 milliondan jinni o'tadi, ya'ni 38 million 760 ming bo'lar ekan. 760 ming bo'lar ekan va ikkinchi pozitsiyasi 141 million bo'lar ekan. Ikkinchisi 146 million bo'lar ekan, do'stlar. Mana. Qo'limizdan kelgancha o'sha ma'lumotlar berishga harakat qilamiz, do'stlar. Hozir opamiz telefonda gaplashib bo'lganlardan keyin qo'shimcha aksiyalarni bilishga harakat qilamiz.